Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Quri zamonaviy tandir, ko'chma tandirlarni ko'rsataverasizmi? Bir xo'jalikqa, uyga, bir nonxonaga kulol tandirlarni ham ko'rsatinglar deganlar uchun ina nonxonaga Qoraqalpog'iston, Nukus, Taxtako'piri nonxonaga aytganlar установка qilib, qurib, o'rnatib berib turibmiz. Video davomida ko'raverasizlar. Yana narsa, hurmatli obunachilar, tandir bo'lsa o't yoqib, ichkari urishni boshladi. Buni teginden ham ikki qator sim, üstünden ham uriladi, uch qator sim uriladi. Shunday deyim. Uriladi mana короче. Ichini ham ko'rsatib bering. O't ham turibdi, o'tni yoqib, qaynamay qizdirib. Keyin shunday deyip короче uriladi uch qator. Videomiz yoqqan bo'lsa, like, kommentariya yozib qoldiring.